Assalomu alaykum, dada. Qayerdan kelyapsan oqsalanib? Ha, maktabdan военкомат ga jo'natuvdi. Ha, линейка bilan urishdimi? Ha, bizda ham bo'lgan, bo'lgan. Sen tayyorlan, bitta ish bor senga. O'g'lim, hozir kurashasan. Agar yutadigan bo'lsang, Xonsaroyda Ramazon loyihasidan boshlang'ich 30% ni to'la, senga uya beraman. Tushundingmi? Давай, qovoq, qovoq, qo'yang. Ha, давай, давай. Menga qara, Lutfullo. O'g'ling o'g'limni kurashda yutsa, mana shu qo'ymanni. Ye, bu tovuq urishtirganda qilinardi. Bo'ldi, qo'rqma. Давай, somsaxonaga sovus qil. Bolam, cho'chima, xomma. Bos, taysa motivatsiya. Ey, pingvin kabi bo'linglar, pingvin kabi. Pingvin ham toqqa qarab chiqib ketyapti. Молодец, bos. Ur bolam, ur bolam, ur bolam. Qo'ydi bering, qo'ydi bering, qo'ydi bering. Ne nimagar? Молодец, Toychoq, qo'ydi uyga bor. Menga qara, Lutfullo. Ko'rganlar aytyapti, o'g'ling o'g'limni sochini tortib uribdi. Unaqasi ketmaydi. Sochini yig'ishtirib chiqsin-da. Sochini yig'ishtirib chiqsin. Jang bo'lyapti bu yerda. Erkaklar jangi bo'lyapti. Sochini o'stirib chiqadi, тёлка larga o'xshab. Ey, gazini bosinglar, ey. Nima deysan? Nima deysan? Yo, men o'zimga o'zim чётко чётко bosinglar. Ambulatoriyaga admin qilgim keladi. Ya, tomda buchoy paydo bo'lib qolyapti. Qo'shni chekib otyaptimi deyman-da. Qattu ye, qattu ye. Ya, o'zimiz tarafdan tushyaptimi bu cho'k? O'g'il bola, qalaysiz? Yaxshi, dada. Shu sigaret chekaman, tomoqlarim balg'am bo'lib ketaveryapti-da. Nima qilsam bo'ladi? Sigaret almashtiring. Hozir bunday qirsilab chakadiganlar bor, shunaqadan chaking. Tomda tursam buchoq ko'payib ketibdi. Bunday qarasam siz chekyapsiz. Hijolat oldim, meni o'g'lim emas dedim, yoqalarimni tishlab g'alati bo'ldim. Bunday qarasam quyib qo'ygandek sizda jinni. O'g'il bola, keling, jazo turlari. Bu kaltak X Max deyiladi, ajoyib jazo turlari. Bu qalampir Pro. Undan ham zo'rlari bor, mana vazelin kalish, ya'ni vazelin kalish Pro Max. Qaysi birini tanlaysiz, o'g'il bola? Dada, kechiring, boshqa qaytib chakmayman. Agar yana bir marta chekadigan bo'lsang, ko'rinmadimi? Keyingi safar ko'rinadi. Qo'rqmasin o'g'il bola. Qo'rqitordingiz, dada, sigaret chekmayapman. Sigaret chekmayapsan, meni yosh bola qilyapsan, yosh bola ko'ryapsan, мальчишка ko'rib yuboryapsan, to'g'rimi? Sigaret tashlab nosga o'tdingmi? Hayvon ichingga tuflamay o'lgur. Ha? Bitta tez aytish aytaman. Tuti tagida itni rasmi dechi. Tuti tagida itni rasmi. Ha, ketdik. Ha, onasini emsin. Mana shunaqa payt kerak bo'lib qolaman. Boshqa payt itam eslamaydi. Spiderman! Ha, hozir boryapman, shallaqlik qilaverma. Ha, onangni. Spider-Man does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Ha, mana yoshlarga aytaman, qazi yeb turish deyman. Uf, tezroq boray desang, baland bino ham yo'q. Shaharga bir kicha shaharga. Aka, ketdik. Ha, chaqaloq kutgan ketasan роддом ga. Momangizni qutqargani ketyapti. Amaki, chetga to'xtab boring. Spiderman! Ambulatoriyaga admin qilaman, qo'yib yuborish qizni. Alo, xotin. Qayerdasiz? Ha, mayda bitta qiz qutqaring deb baqirib, dashingga kelgandim qutqargan. Qiz bola desa uchib borasiz, tez uyga keling. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xotinjon. Meni qutqar! A, yo'qol, Betmenga ayt. Meni oilamni tinchligi kerak. Boryapman, xotin, boryapman. Ajicha kechroq boraman, ko'chaga radar qo'yib tashlabdi-da. Bo'ldi, bo'ldi. Batman! Yo, bu issiqda ishlamayman.